Judayam shirin narxiga японский Samuray eng фулловый komplektatsiyada sotuvga keldi. Комфортный yurishlari, комфортный salon, ichi keng, hamma kerakli наворот lari bor. Обдув, обогрев lar, multimedia ham eng навороченный laridan Bose turibdi. Электропакет, juda komfortda yurasizlar. Xullas, buni olib faqat maza qilib minish kerak. Infiniti M35, 2009-yil, пробег atigi 150 ming kilometr. Avtomobil полноценный texnik holatda qaratilgan. Salon состояние, kuzov состояние ko'rishinglar mumkin. Просто сказка turibdi. Nissanni full modeli aynan Infiniti bo'ladi. Tasavvur qiling, 280 ta ot kuchi, разгон 100 gacha atigi 7 sekund ichida. Расход iga keladigan bo'lsa, средний 13 litr overvoringlar. Uni bitta olib haydab ko'rish kerak. O'shanda bilinadi, qandoq darajada komfort beradigan avtomobil. Eng навороченный Infiniti olaman, haydayman deganlar uchun yanayam motori juda мощный sedan. Bemalol bu avtomobilga tavsiya beraman. A narxiga keladigan bo'lsa, 13 500 ga kelib, ko'rib, haydab, xarid qilishinglar mumkin.